va shomda 3 marta ixlos va 2 muavvazatayn, ya'ni falaq va nosni o'qisa, Alloh taolo balo qazodan hamda qiyinchiliklardan omonda saqlaydi deb Imom Tirmiziy rivoyatida Rasululloh marhamat qilyaptilar. Imom Qurtubiy aytadilar: kim uyga kirishida Ixlos surasini o'qisa, kambag'allik bo'lmaydi u xonadonda degan ekanlar. Ixlos surasi o'qilgan xonadonda kambag'allik bo'lmaydi dedilar. Ibn Najjor aytadilar: kim safarga chiqish oldidan 11 karra Ixlos surasini o'qisa, Alloh u safardan qaytib kelguniga qadar uning uyini muhofaza qiladi deb bu zot marhamat qiladilar. Yotadigan mahal, ya'ni uyqusidan oldin Fotiha va Ixlos surasini o'qigan odam o'limdan boshqa hamma ziyondan omonda bo'ladi deb Ibn Abdul Bir marhamat